Assalomu alaykum, sizlar bilan muhim kanal. Prezident tabiiy gaz va elektrni iqtisodiyot qilish bo'yicha topshiriq berdi. Kanalimizga obuna bo'ling va bitta like tugmachasini bosib qo'ying. O'zbekistonda 2025-yilda 1,1 milliard kub metr tabiiy gaz va 2,6 milliard kilovat-soat elektr iqtisodiyot qilish reja qilindi. Bu haqda bugun 26-mart kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev energiya resurslarini iqtisodiyot qilish, iste'mol samaradorligini oshirish hamda ulardan oqilona foydalanish chora-tadbirlari bo'yicha o'tkazgan yig'ilishda ma'lum qildi. Bildirilishicha, Prezident ko'rsatmasiga muvofiq o'tgan yilgi tajribani davom ettirib, joylarda energiyani tejash imkoniyatlari olimlar ishtirokida ilmiy asosda o'rganilmoqda. Xususan, Samarqand, Sirdaryo va Jizzaxdagi o'rganishlarda 870 million kilovat-soat elektr, 420 million kub metr gazni iqtisodiyot qilishning yangi imkoniyatlari aniqlangan. Masalan, bu viloyatlardagi kichik va o'rta sanoat korxonalarida 35 mingga yaqin eskirgan uskunalarni tejamkorga almashtirish, yiliga 385 million kilovat-soat elektr va 50 million kub metr gaz tejash mumkin. Shuningdek, tuman va mahallalarda ham energiyani iqtisodiyot qilish bo'yicha imkoniyatlar juda ko'p. Masalan, 300 ta mahallada 100 megavatlik kichik quyosh stansiyalari barpo qilinib, shu yilning o'zida 45 million kub metr gaz tejasa bo'ladi. Bundan tashqari, kanal va soylarda quriladigan mingdan ziyod mikroGESlar hisobiga qo'shimcha 175 million kilovat-soat elektr ishlab chiqariladi. Ko'chalarni yoritishga ham yiliga 200 million kilovat-soat elektr sarflanyapti. Quyosh paneli chiroqlar o'rnatilsa, iste'mol 2 karra kamayadi. Shu kabi imkoniyatlar hisobidan bu yil 1,1 milliard kub metr tabiiy gaz va 2,6 milliard kilovat-soat elektrni iqtisodiyot qilish bo'yicha qo'shimcha reja olindi. Davlatimiz rahbari birinchi navbatda yirik sanoat korxonalarida zamonaviy tejamkor uskunalar o'rnatish, energiya isrofini kamaytirish zarurligini ta'kidladi. Hukumatga bu sohada yangicha ijro va nazorat tizimini ishlash topshirildi, deyiladi Prezident matbuot xizmati xabarida. Bundan tashqari, yig'ilishda ishxonalar va uy-joylarda energiyani tejash madaniyatini oshirish ham muhim ekani qayd etilgan. Elektr va gazni behudaga yoqib qo'ymaslik, quyosh panellari va boshqa muqobil manbalardan foydalanish ham ancha hajmni tejaydi. Farg'ona vodiysi viloyatlarida ham aholi zich joylashgani hisobga olib, ular energiya bilan ta'minlashda alohida yondashuv ishlab chiqish vazifasi qo'yilgan. Bu tajriba bosqichma-bosqich boshqa hududlarda ham joriy etilishi ko'zda tutilmoqda. Ma'lumot uchun, 2030-yilga borib O'zbekiston aholisi 41 millionga yetishi, iqtisodiyot 2 karra o'sishi kutilyapti. Bu energiya resurslariga bo'lgan talabni hozirgidan 1,5 karra oshiradi.